Ozod mikrofon xizmatingizga shay. Voqea hodisalar haqida xabar bering. 420-724-971-539 420-602-612-713 Namangan viloyati Chortoq tumani yuqumli kasalliklar shifoxonasida 14 kun kecha kunduz mehnat qilgan hamshiralarning ozod mikrofonga arz qilishchi prezident farmoni bilan koronavirusga qaradigan tibbiyot xodimlariga belgilangan maosh ularga berilmagan. Kasalxona hamshirasi Rochi Sattorovaning aytishicha ular koronavirus tashxisi bilan yotqizilgan 52 bemorga 2 hafta davomida uyga bormay kecha kunduz qaragan. Rochi Sattorova bilan men Sadiriddin Ashur suhbatlashdim. Mana hozir hamma joyda butun dunyoda pandemiya tarqalgani sababli bizda ham pandemiya bo'ldi, koronavirus bo'ldi. Biz birinchida o'zi koronavirusdan prezidentda bo'lgan kontaktda bo'lganligi uchun 14 kun karantin bo'ldi, unda shular chiqdi. Keyin bir kun shanba bozor dam olganimizdagi 20-iyuldan boshlab endi gospital bo'ladi. Covid bilan ishlaysizlar deyildi. Doktor ma'lif qilib bo'lim bo'ldirimiz hamma kunduzgilar dedilar boshlab beradi bunaqani chunki dedilar bu ochiq jang bo'ladi hamma opni olib ishlaysizlar chunki migrantlar keyin sizlardan keyin qotlaga kiradi bu o'ta yuqumli kasallik ekan deb o'ta xavfli kasallik deb turib hammaga roziligi asosida ma'lif qilib turib qo'l qo'ydirib oldilar hamma ishga kiradigan bo'ldi o'zi rozi bo'ldi unda oylik maosh to'g'risida gap so'z yo'qdi doktorimiz ham aytdilar man sizlarga oylik maosh qanaqa bo'lishini qabul qilolmayman dedilar bo'pti dedik biz 20-kuni ish boshladik 21-kuni prezident qaror qildilar kichik tibbiyot xodimiga 5 million 10 million o'rta tibbiyotga 15 million vrachlarga oliy ma'lumotlilarga 25 milliondan covid bilan muloqoti bo'lganlarga deb kirgizdirildi qo'ydi bo'pti deb turib kuskin ishlaganimizdagi 14 kunlik karantinni 9 kunida biz glavvrachimiz Zulfiya Mamajonovnani chaqirdik Mamajonovni chaqirtirdik man shunaqa oyligimizni hal qilib olamiz deb chaqirtirsak Zulfiya opa aytdilarki man bunga va'da qilolmaman dedi Farhod degan bola shtab boshlig'i ekan Chortoq hokimiyatidan boshlangan u ham keldi aytdiki salla dedi xohlasang ishla dedi xohlasang ishlama dedi manga beri ishlayman deganlar ko'p dedi 9 kunda qaysi inson 9 kun o'tgan 5 kun qolganda kim ketadi shuni hech kim ketmadi mayli dedik yana kirdik pulimizni keyin ham biz BBCga berdik buni bermasa xalqimiz ham bo'lmas ekan dedik man berolmayman dedik bo'pti dedik analizlarimiz bor 2 martadan puli chiqqan covidlar borda hammasiga hafta 4 mahalda antitilin 2 mahalda ertalab ketqimiz kontraksion vitamin 15-dan vitamin geparin 3 mahaldan qildikda hamma kasal bilan muloqotda bo'ldik har 3 soatda grajni qo'yib hamma hech bo'lmaganda bitta smenada bitta kasal 57 kasal yozdi 57 kasal bilan bitta medsestra hech bo'lmaganda bir kunda bir marta uchrashdi bir kunda 24 soatda 2 smen kiradigan bo'ldik 8 soat dam olamiz 4 soat kiramiz endi na suv ichasiz 20 qavatli na suv ichasiz na hojatga chiqasiz shunaqangi qiyinchilikda ishladik biror yo'l bizdan na starshiy medsestra больницаni felcher na hokimiyat na glavvrach kelib xabar olgani u ham mayli biz endi o'zini qasamyod qilganmiz deb turib ishladik ishlaganimizga yarashib oziq ovqatlar ham joyida bo'ldi mayli ichdik ichmadik bo'ldi hatto bizni opasi 6% 6 yil oldingi karantinimizga janjal qilib obuzdravilarga qizlarimiz qilmadi 6%niki 1 million puliga расчёт ishi 1 millionni ham keyingi o'tirganimizdagi 10 kunli karantinimizda endi shampun oldik sovun oldik soda oldik zubnot oldik pastel oldik hatto kasallar uydan pastellar kelmaganlar kasal yotgan pastellarda yotdi undan oldin yotgan nimamizda 14 kunlik bo'lganimizda yerlarda yotdik medsestralar ikkalani biz videoga olmaganimizda aslo biz bo'lim mudirimizni hurmat qilgan holati bizdan gap chiqmasin deganlarga bo'pti mayli bo'pti mayli deb indamay ishladik keyingisiga borganimizda xohlaganim ketaver medsestralar ham naval deydi glavvrach yolg'on arata kelmaydi shunda 9 kun edi biz ishlaganimizga
Hani şükürlükte çıktı değil mi arkadaşlar? Hani seni yıkıp sıra kılamışsın. İki yaştan balıkları taşaktır gala bak. Uyumuzun geçti, yolumuz, yerlerimiz, reis yerde güle var. Ballarımızı taşak, mali kündüz bir işlege mekanımız. Orta ayı parti işlege, buna kağır kalası taşak çekmemiz de gala bize doktor. Mali doktor atı işke çıkarsam işlemekle biz işlememizdir. İşlegendir. Ne kadar mühennetimiz için şöyle kadırlanmıştı. Endi shu sizlarga va'da qilingan pul biron berildi. Va'da qilingan pulni umuman olmadik. Hozir va'da qilingan pulni o'zimiz oyligimiz ustida, oyligimizning ustiga 1,200,000 oz mablag' oldik xolos. Bu haqiqiy qoidaga qaraganda ikkinchidan 3-chiga 20-yillarda kirganmiz. 3-chi avgustda chiqqanmiz. Nishonda chiqqan kunimiz kecha 52 Neç kişi miydi hemşireler? Biz hemşireler hazır. Bilmiyorum, 33 kişi. Sanitar var, dezinfektör var işte. Laborant verdi biter. İngiloluk verdi, pulmanoluk verdi. İnfeksiyon ikide bırakı verdi. Hiç kimge verilmedi ha? Hiç kim olur. Hatta BBC'ye versen, BBC'ye olurdular. Telefonuna gelip cevap veremedi. Hozir endi bizda aytadiki ki qani sizlarga covid bilan covid deb buyruq ila chiqib buyruq qilaman desam obozdirab buyruq qilmaysan degan ekanlar butun dunyo ko'r ketin aytin glav vrach aytib sizlarga yozma ravishda mana shunaqa man rag'batlantirish nima qilaman xodimlarim buni puli nima bo'ladi degan ekanlar puli yo'q bu gospital bo'lmaydi faqat nima filial bo'ladi dedilar bo'pti biznikini qo'yavering keyin aytishdiki yo'q Toshkentda aniqlanganmi kimni qilanasiz? Ha, analiz Toshkentda tasdiqlandimi, Namanganda tasdiqlandimi, Chortoqda tasdiqlandimi, COVID beradiki. Hozir ikkinchi etap 14 kunlik dushanbakini Xudo xolisi tugaydi mana. 28 kundan beri haqiqiy COVID nasi. Hatto bizga u beriladigan narsalar ham yo'q. Hokimiyat tekshiruvi ham yo'q. Hol so'rasham yo'q. Bir marta keldilar, kasallar bilan muloqot qilib ketdilar. Nishonda bizning pullarimiz nima bo'ladi? Deydi-deydi, biz endi pulga ro'yo qo'yibdi bu xodimlarimizga. Biz biroq kulturni so'rasak, keyin so'ramiz desak, bizga xato uni so'ramadilar. So'ramaganliklari uchun ha, berlatdi, prezident aytdi-ku dedik. Ha, oxir 14 kun biz o'z joyimizni tashab, bir kechki oliy toifali hamshirani bir kecha kechqurun soat 5 da qabul qilib buyurdi. Ertalab 8 da topshiradigan buyurandki 250 milyon kişi bir keçeliğe. 15 saatliğe. Ha biz evde 34 saatliğe, 24 saatliğe. Hatta ballarımızı kurdu çıktı kıyanımızı. O zaman kimden bana karantinde. Keçe bu kalkıya kadar kutsabla çıktı. 28 saat karantin oturup, bir aylığı aylığı bulup, 4 milyon buruş, 20 milyon aylığı mı? Mana masalan 4 ta farzandim bor. 4 ta farzandimni tashlabman. Bitta qizimni erga berganman, bitta o'g'limni o'g'liganman. Men o'z joylarimni tashlab, xo'jayinim bedava qilib safarda. Sen xo'jayligingga ham yordam bo'ladiki, mayli 14 kun hech bo'lmasa ozginada ma'lum bo'lamiz degan maqsadda klinikaga kirib ketgandim. Deydi Rochiya Sattorova. Kasalxonaning ismi sir qolishini so'ragan boshqa hamshirasi bu vaqtda shunday deydi. Ayol va erkaklar bitta xonada turamiz. Karantin boshidan beri 6% ustama umuman berilmadi. Alisher Usmonovning homiylik pullari stavkaga qarab berildi. Ya'ni 0,25 ga 1 million, bir stavkaga 4 million so'mdan. Buxgalteriyadan qoniqarli javob olganimiz yo'q. Hozirgacha bizlar 03 damaslariga salafan qilib olib, COVID tashiyapmiz. Himoya kiyimlarini 2-3 martadan yuvib kiyamiz. Bosh vrachimiz Zulfiya Mamajonova esa bunga umuman befarq, deydi kasalxonaning yana bir hamshirasi. Ozod mikrofon tinglovchilarimizga o'z fikrini erkin ifodalash uchun berilgan bir imkoniyatdir. Ozod mikrofon ruknida berilgan fikrlar uchun Ozodlik radiosi tahririyati mas'ul emas.